Assalomu alaykum, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Имбазар. Имрӯз съёмка мекунем дар молбозори шаҳраки Гулистон. Инами буқа савдо шуд, 51 527 кило баромад. Bugun Guliston mol bozorini съёмка qilamiz. Bittadan лайк, подписка bosib qo'yingizlar. Bu buqa savdo bo'ldi, kilovarkash. 51 dan savdo bo'ldi, 527 kilo keldi. Пеши бозор ҳами savdo shud, 51. Oldi bozor shu savdo bo'ldi, 51 dan. 527 kilo keldi. Ина гов гусаладор 30 000 мега, бозор то 26 000 кадан. Бачаш буқача. Баласы буқа 30 ming somon deydi, bozor 26 minggacha qilabdi, bermayapti. Bu nechinchi tuvishi? Birinchi bolasi. Yakim bachash. Birinchi bolasi ekan. Soskasi zo'r ekan. Hayda, torting. Nomer bormi? Otang nomerini bilasanmi? Ина гов навбати гов маҳалли 16 000 мега, бозор 14 000 када надода. Бачаш баласы буқама? Бачаш буқача. 16 ming deydi, bozor 14 minggacha qilabdi. Balasi buqa. Местный molda. Ина гов navbatchi bachash buqacha. Balasi buqa, birinchi tuvishi. 20 ming deydi, bozor 16 minggacha qilabdi. Balasi buqa. 20 000 mega, bozor то 16 000 kadaysa bachash buqacha. Yakim bachash. Isroil, nomeringiz bormi? Nomerni ayting. Номерошона мемонам, агар касида даркор боша, ина занг зада савдо карда бигирен. Моли Гулистон. 900 39 39 81 38. 81 38. Ҳамин номерда занг мезанед. На shu nomerga telefon qilsalaringiz, egasi Gulistonning moli, birinchi turishi. 16 minggacha qilabdi. Mol bozori Guliston. Aka Isroil, na atrofa. Ин номер ҳамаш ҳам соҳибаш як аст. Иш қати иш. 40 000 мега, бачаш буқача. Бозор то 32 000 када надодай бач. То 18 литр ширда гарантия метим мега соҳибаш. Моли Guliston. 18 litrgacha sutiga javob beraman deydi. 40 ming somon, bozor 32 minggacha qilabdi, bermayapti. Nomeri 900. Isroil, Isroil. 900 necha edi? 39. 939 81 38 ha? 900 900 necha? 39. 939 81 38. 38. Mana shu vaqt telefon qilsalaringiz. То 18 litr shirda garantiya metilmaydi. Ина гови navbati. Bachash xunojin. Xunojin ha? Balasi urg'achimi? Balasi urg'achi 16 ming, 16,5 minggacha qilabdi, bermayapti. O'zlaring necha pul dedinglar? 20 ming deyapti. 20 000 mega, bozor то 16 000 kadestan. Setta chorta zo'ydagi mol, bachash xunojin. Ина гов гусаладор савдо шуд, 16 100 сомон, бачаш буқача, 16 100 сом савдо bo'ldi. Oldinglarmi? Tart, qana bir tart naraqa. Balasi buqacha 16 100 somon savdo bo'ldi. 16 100 so'm savdo shud. Narxi necha so'm? Bularmi? Bu 9,5. Narxi 10 000, bu 9,5 ming. Bozor bilan narx qilyapti. Bozor bu 9050 qildi. O'sha 10 000 ish, 9000 а? Bu savdo мешавад. Буқачои средний. Bu necha savdo bo'ldi ayna? Necha? 4000 qancha deydi? 400, 3420. 3420 savdo bo'ldi. 3400 so'm savdo shu, 420 so'm. Bu ne so'mdan deding, Allamurod? 3200 so'm ishchi? 3800 so'm bu savdo мешавад. Барои киштан мешавад. Bu ne so'm deyapsiz? Buni 4000 deyapti. Bozor bilan narx qildimi? 4000 mega, bozor 3300 so'm gadan. Xushxo'ri parbe. Bir necha so'm deding? 4500 mega. Xushxo'ri kalon. Бачаи чанд сумя? 2800 мега бо савдо мешавад. 2800 сомон ина савдоси бар. Necha so'm dedingiz? 38? 3800. Bozor qancha qildi? 35 qildi. 35, 3800 so'mga bozor то 35 қадар надода. Xushxo'ri беҳад калон. Nomeringiz bormi? 900 necha? Ина xushxo'ri хароб 28 харидам. Ҳар сеша 28 savdo шуда. 2800 somondan savdo bo'ldi. Ariq. Uno chand savdo shud? Uno chand savdo shud? Yaramaydi, garama. Ha. 2000. 2000. Savdo shud 2000. Uchchi? To'g'ri shabu bu. Ha? To'g'ri shabu bu. To'g'ri sha? To'g'ri shabu bu. 2000 savdo shud. O. 2000 savdo. Nar uchchi? Uch ayshmonasda. Mana bu uchovini 2400 somondan qilyapti, bermayapti. Ami har sesha 2400 надодеста. Шкору средний барои боли. Уша 27 кадеста, иша 26 надодеста. 26, 27 ga bermayapti. O'zi necha so'm deydi? 28 dedi. Ha, 28 bugunmaga. Yaktasha 26, yaktasha 27 кадеста надодеста. Ина очабача гӯсфанд, калон калон 6000 мега. Бозор ҳар душа якҷоя 10 000 кадан, 5000. 6000 somondan yana bola qo'yda aytyapti, bozor 10 000 yakoni 5000 dan. Ина гӯсфанди биг'iz 4000 чанди? 4200. Bu savdo меша. Бозор чанд кадан? 3600 надода. 4200 somondan deydi, buvasi qo'y. Hoy, hoy. Buvas to'rtovi, uchovi ham buvas 4200 so'm deydi, bozor 3600 bermaydi. Sog' salomat bo'lishi to videoyi oyonda. Yatay layk bizanin. Bittadan laykni bosib, поделиться qilib qo'yinglar.